hurmatli yig'ilish qatnashchilari, qadrli mehmonlar. Bugun biz sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 27-yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimga yig'ilib turibmiz. Mustaqil O'zbekistonimiz Konstitutsiyasini qabul qilishi mamlakatimiz hayotida muhim tarixiy va unutilmas voqea bo'ldi. Sizlar orqali tumanimizning barcha fuqarolarini baxtimiz qomusi qabul qilingan kun ulug' bayram bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib qizg'in tabriklashga ruxsat bergan.